Assalomu alaykum, qadrdonlarim, qadrli vatandoshlar va nihoyat mana juma bozor, hammalaringizga juma bozori muborak, ayyom muborak. Xudo xohlasa, chiroyli qilib juma bozoriga Matizlardan taqdim etamiz, puli yengillaridan harakat qilamiz, xudo xohlasa. Best, MX hammasidan olamiz. Ya Matiz bozorida yursam, съёмка qilaman deb mana Bobur akam bilan ko'rishib qoldik. Xudo xohlasa, mana shu yerda ham Bobur akamda endi nima deymiz endi? Charchamayapsizmi, aka? Ustamiz obunachilari. Endi hozir Tiko bozorida bir ikkita tikolar sotdik, baraka qilib. Tugadi endi, juma payti bo'lib qoldi, Matizimiz bor edi, olib ketaylik deb desak, mana ko'rishib qoldik. Qo'yib yuboraveramiz endi buni. Bo'ldi aka, buni chiroyli qilib, ha? Hamyonbop qilib, mana shu obunachilarga. Gap yo'q. Necha buni yili, aka? Aka, mashinani yili 2009. Motor, ходовой, коробка lari zo'r. Motorlari yangi bo'lgan, to'rtta baloni ideal holatda, aka. Narxi ham o'ta bomba narxda, aka. Necha? 1750 dan o'tib beramiz, aka. O'tib beramiz. Ha, o'tib beramiz 1750 dollar. Gap yo'q. Yangi ekan balonlari ham. Balonlari, aka, mana soqol uzilmagan, aka, mana. Ayt debdi. Soqollari bilan turibdi. 1700 kami bor deyishyapti. Salonlari ham o'ta chiroyli, aka, maza qilib. Rullari, чехол, стойка, потолок, Magnitofon, полик lari, колонка, hamma yo'g'i bor. Magnitofon, колонка, hamma yo'g'i joyida. Tagi baqlajon rang bo'lgan ekan. Чехол полик bo'lmaydi Колонка lari mana. bor ekan. Har bitta karnizlariga Matiz yozuvlarida hamma yoq qo'yilib yopishtirilgan, aka. Mashinamizni bitta aybi bor. Nima aybi? Лобовой ni almashtirib olsa bo'ldi. Boshqa Sinib kami yo'q. qolganmi? Ha, лобовой sinib qolgan. Lekin benzinga yuribdi. Benzin yuradi. Benzin yurish turishlari zo'r. Xo'p, faqat narxda? Voy, Yosh bloger ekan. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bo'lyapti ishlaringiz, tinchmisizlar? Keling. Kanalni nomi nima edi? Umar Uz. Umar Uz kanalini mana yosh bloger ukamiz. Mana shu kanaliga yurishiga Ha, ketyapti. chiqsanglar qo'shib qo'yasizlar, лайк, подписка ni mana shu ukamizga ham bosib qo'yasizlar. Tilla bola, zo'r bola. Choyzalarga kunda o'taman, ko'rishaman deb tushaman deyman. Salom aytib qo'ying. Gaplashamiz. Mana, aka, oldi holatlar. Endi kuchayib ketasiz endi, bo'ldi, tamom. Ichamiz choy. Oldi holatlari ham butun усилитель lari yechilmagan, aka. Yaxshi, aka, xudo xohlasa. Obunachi akalarimizga bizda variant yo'q. Imkon qadar naqd pulga arzon qilib chiqarib beramiz, aka. Xudo xohlasa. Benzinga, gazga yuradi, motorlari yangi bo'lgan, 4,5 million sarflangan, ishonarli. Aloqaga chiqishaveradi. Eng qizig'i, 12 ta viloyatga доставка miz bepul, aka. 12 ta viloyatga. 12 ta viloyatga. Mana shu Qoraqalpoqdan to Andijonda mana shu Bog'ishamoligacha. Gap yo'q. Telefon raqamlaringiz? 99lik 006 0533, 94lik 812 0027 raqamlariga aloqaga chiqishaveradi, aka. Xudo xohlasa. Shunchaki hali yurakchani bosib, лайк ni gumbillatib, подписка qilib qo'ysanglar, bundan ham arzon chiqarib beramiz. Xudo xohlasa. Gap yo'q, bozoringiz bersin. Bitta Xo'p, eshikda. qadrdonlar, Matiz ishqibozlari 2005 dedingiz. 2005, bitta 2005. eshikda краска ustida. Bitta eshikda ustida краска si bor ekan, qolgan joylari toza. Motor ходовой lar yaxshidir, a? Zo'r, yurish turishi zo'r. Gazlari bor. Xo'p, Eshikda ustida bitta bor. Salonlarga keladigan bo'lsak, Spark, rul, полик. Простой mi endi bu? Ha, простой. Простой. Chekilari go'zal. Mana bu tomonlari. Xo'p, 65 talik metan joylashtirib bo'lgan mashinaga. Bepardoz ekan mashina. Mana. Bu nechi pul bu narxi? Ha, hozir bilaman. Narxi qancha? Buni 2000 ga beraman. 2000 dollarga Ha, beramiz. 2000 dollarga beraman. Bitta Tikoni puli, Generalniy gazlari bor, chiqaradi. Generalniy chiqadi 100%. Bitta eshik ustida краска bor. Почти toza 5 mashina. Motor pator расход lari yo'q, aka. Расход qilmaydi. Xudo xohlasa. Telefon raqam qaysini qo'yaylik? Asa 33lik. 33lik 442 442 20 22. 20 22 raqamlarga kelishib maslahat murojaat qilaveramiz qilaverasizlar. hamma gap so'z. Xudo xohlasa, Rahmat. bozoringiz bersin, hoji aka. Ishlaringizga omad. Ayyomlaringiz bilan. Xo'p. Qaysini? Qaysini? Nechi buni yili? Hamma bitta nomer tushib qoladi. Yili nechi? Ha, 2007, aka. 2007 yil. Qaysi? Bu mana to'g'ri. 2007. Assalomu alaykum. Hoji aka, charchamayapsizmi? Ishlab chiqarlar, qaytib chiqmaydi. Yaxshimi motor ходовой lar? Oppa. Gazlari bor. Motori Besta bu haqiqiy. Besta? Best, best. Чисто best. Xo'p. Mana чехол, полик, линолеум, стойка, потолок. 156. Ay, Matisni ko'rib qo'ysin. Asimi? O, bitta stal, Bu nechi pul endi bu? Nechi kilo? Nechi pul, hoji aka? Buni 2200 ga beraylik deyapmiz. 2200 dollarga beramizmi? 200 dollarga. Tushib ham beramizmi? Beramiz. Tushib beramiz. Ha. Dokumentlar ber. Hamma yo'q, behijolat. Xo'p. Chiqaradi hujjatlari. 33lik, 33lik 442 442 20 20 22. 22 Telefon raqamlariga. qilishaversin. Narigi 2005. Nariga Oma bitta eshikda kraskasi bor, kandizda bor. O'ta go'zal mashina minaman deganga. Mashina, xudo xohlasa. Ha, ko'ring mashina. Buni oldik buni. Ha, oldim. 2005. Olib qo'ydim, ha. Zo'r. Olib qo'ydim. Murod, Aloqaga chiqib yuborasizlar, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beriladi. Kecha chiqardi, sen kecha pul chiqardi. Sizlardanmi, aka? Nechi pul uni? 2007, 8. 2008 yil. Propanmi? Kraskalari bormi, aka? 30% yengil. 30% atroflarida yengil, ha? Oldi orqasi. Generalni chiqaradi? Generalni chiqar ekan. Bank orqali ham kelishamiz. Xo'p, salonlarga keladigan bo'lsak, чехол, полик. Xo'p, стойка, потолок, magnitofon. 319 ming пробег. Mashinani mana orqadan ko'rinishlari. Nechi pul bu, aka? 22 ga bermayapman bugun. Hozir bermayapsizmi 22 ga? Qo'shsa beramiz, a? Telefon raqamingizchi? 99lik 99lik. 742 Aha. 44 47. Bank qilishib olaveradi. Beraman. Bo'laveradi. Qadrdonlar, aloqaga chiqamiz. Generalga chiqar ekan. Bozoringiz bersin. Chiqarib qo'yaman, aka, hop. Bu kimdan ekan? Hoji tog'a, sizlardanmi? Xo'p. Savdo bo'lyaptimi bu, akalar? Yo'q. Internetga qo'yib qo'yaylikmi? Kimdan ekan bu? Nechi buni yili? 2014. 2014-yil. Prostoy. Gazi bor-a? Gazi bor. Yumshoq. 336 ming yurgan. 336 ming пробег. Shoxlari bor. Полик lar qilib bo'lgan. Стойка, потолок, magnitofon, полик. Простой da endi bu, a? Yaxshi, juda bir chiroyli qarab qo'yilibdi mashinaga. Xo'p, balonlari ham yumshoq, o'rta holatda. Motor holatiga keladigan bo'lsak, mana holatlari. Motor, ходовой коробка, umuman ishi yo'q. Yaxshi, xudo xohlasa, aka. Hamma yo'q o'ziniki detal. Detallar o'ziniki ekan. Orqa salonlarini ham bir qator mana ko'rishlar mumkin. Metallari bor. O, bu tomonlari puli nechi pul, aka, buni puli? 3,5 mingdan o'tib beraman, aka. 3,5 o'tib beramiz. 30 40% kraskasi bor. Hamma detal o'ziniki. O'ziniki. Oldi orqa hamma yo'q pechat. Variant yo'qmi? Bank 2000 pul bersa qolganini 1-2 oygami qilib beraman. Kelishamiz. Bank yo'q. Bank orqali yo'q. 1 yil 6 oyga yo'q. Kamroq muddatga. 2-3 oyga eplab beramiz. 90lik 200 00 49. Raqamlarga murojaat qilamiz. Bu ham sizdanmi? 5. Nechi buninglar? 2009. 2009-yil ishlab chiqarilgan. Bunaqasi birini qilib Bu konditsionermi bu? Чехол, полик, best. Xo'p, 350 ming пробег, стойка, потолок, bar, линолеум, полик. Gavdari bor ekan, ballonlari yaxshi. Chaklari joyida turibdi. Pistonlari. Xo'p. Nechi pul bu? Ya nechi yil buninglar? 2009-yil, aka. Pulichi? Puli 3200. Kelishamiz. Ozroq o'tib beraman aka. Generalniy chiqaradimi? Gen chiqaveradi, dokument muammosi yo'q. Motor ходовой, korobkalari yaxshi, ishi yo'q. Motor расход qilmaydi. Buni ham 1-2 oyga ozmoz yetmasa. 1-2 oyga qilib beraveraman. Kelishamiz, a? Iloji boricha naqqa banki yo'q. 30-40% kraskasi bor. Усилитель, orqa qozon hamma yo'q, butun ko'rsatib olaveradi, suvayiga javob butunligiga. Gap yo'q. Nomeringiz? 90lik 90 200 00 49. Raqamlariga murojaat qilishinglar mumkin. 2007. O pastdagimi bunami oq? Xo'p, 2007 akalar. Oq rangda. Konditsionerlari ham bor. Lyuks. Shaharda bitta bola yuradi. Ey, gap yo'q. Lyuks konditsioner. Nechi foiz kraska? Aka, bunda 25%, 30% cha bor. 25-30% kraskalari bor ekan. Чехол lari qilib qo'yilgan, poliklari qilib qo'yilgan, magnitofonlari bor. 318 ming пробег. Lyuks konditsioner. Salonlari go'zal. Mana orqalari ham. Yaxshi. Xo'p, metan shaffof. Metan ham endi bahorgacha dam oladi, a? Benzindadir hozir. Benzin, gaz yuraveradi, tanlamaydi aka. Ha, benzin gazga yuradi. Gaz, свет, hamma Tanlamaydi. sharoiti bor. Ey, gap yo'q. Motor ходовой, korobka umuman ishi yo'q. Ishlaydimi konditsionerlar ham? Ishlaydi, freon quysa bo'ldi. Nechi pul dedik buni? Buni 3000 dan jicha o'tib beraman. 3000 kami bor. Generalniy chiqadi. Keyin chiqadi. Dokument behijolat. Xo'p. Bozor ham agar bermaganingiz bo'ldimi naqdga? 25, 26 qilyapti aka. 25-26 atrofida bermayapsiz. Ha, 3000 dan jicha o'tib beraman. O'tib Lekin, beriladi. ha, mashina shunga yarasha. Xo'p, telefon raqamingiz-chi? 90lik 90lik 200 200 00 49. 00 49 raqamlariga xo'p, aloqaga chiqishinglar mumkin, qadrdonlar. Bozoringizni bersin. Rahmat. Azamat aka ham so'rayapti. Alo. Assalomu alaykum aka, dades telefon qiluvdi, hoji akam. Hoji tog'am. Siz so'rab qilishuvdi aka. Hozir jumaga boramiz deyishib, oldingizga ketdi chamam. Ha, bo'ldi, ashunga telefon qilib bering degdi. Xo'p, aka, yaxshi o'qib olinglar jumani, xo'p. Xo'p. Matizlar sizlardanmi, hoji aka? Sotuvga qo'yib beraylikmi? Matiz sizdanmi? Yo'q, qo'yib qolamiz. Qo'ymaysizmi? Xo'p. Rahmat. Kimdan ekan bu? Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Yaxshi. Bo'lyaptimi ishlar ayollaringiz bilan? Qo'yib qo'yaymi internetga? Bo'laveradi, zo'r. Net. Xo'p, qadrdonlar, 2004-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, puli yengil. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga chiroyli qilib hozir mana shu Matizimizni obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Yumshoq ballonlarda gazi bordir-a? Gazlari bor. 2004-yil bardavoy rangda. Xo'p, motorlari yaxshimi motorlari? Motor yaxshi, rasxod yo'q. Oldi uslutrlari xo'p, yaxshi, ha? Chaklari ham, ha? Chakki joyida. Kraskalari bormi? Kraskasini bor. 50 50% bor. 50-60 bor. Xo'p, salon mashina prostoy ekan. Ha, gidrolika rul, ha? Ha, gidravlikasi bor. Gidrolika ekan. Nechi pul endi bu? 2000 dan o'tib beraveramiz. 2000 dollar o'tib beramiz. Variant yo'qdir, ha? Yo'q, naqqa Naqdga. Generalniy chiqadi. chiqadi. Xo'p. Bozor ham berishdimi? Bermaganingiz sir bo'lmasa. O'tgan yakshanbada 16 berdi. 16 ga bermadi. Berilmadi. Telefon nomeringiz-chi? 91 91lik 481 481 63 63 55. 55 raqamlariga aloqaga chiqishlari mumkin. Matizlar ham Tiko'da narxiga tushib qoldi. Narxiga tushib qoldi. Gap yo'q. Bu kimdan bu? Sizdan emasmi? Nomerlari bor shekilli, ma'lumotlar. Chiqarib qo'yaman, hoji aka. Xo'p. Qadrdonlar. 2009-yil ekan, 255 ming yurgan. 90 2800 kami bor ekan. 94lik 447 11 17 raqamlariga murojaat qilaverasizlar ekan mana Matiz. Xudo xohlasa. Biz esa davom etyapmiz. Andijon moshina bozoridan Juma bozorida xudo xohlasa pul yengillaridan harakat qilamiz. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyga o'z fikrlarini qo'yishinglarni iltimos qilardim. Mana shu o'rtada bir arzonchi aka bo'lardi. Mashinalarning sostoyaniyalari yaxshi. Faryoz aka degan aka bo'lardi mana shu o'rtada aka. Mashinalari bormikan? Assalomu alaykum. Faryoz aka, charchamayapsizmi ayyomlaringiz bilan aka? Narxlarni ham o'zi oqtarib kelib qo'yadigan qilib qo'yapsiz. Borib aka. Boraman narxlarni. Sindirib pachaqlab, ha? Dehqondan ham arzon sotaman. Dehqon ham ikkilanib bo'ladimi? Dehqonligiga? Qaysi biri sizniki aka? Ikkalasimi? Xo'p, 2009 mi bu? 2009. 2009-yil yurgani Kres Lux. Lux. Pultlari ham bormi? Kolonka hamma yo'q bor. Ana bo'lmasam, pioner, millioner hamma yo'g'i bor ekan. Qani? Motorlari yevro motor. Gazi bor, bu 30 ta. Omma motorlarini ham tiniq qilib qo'yibsizlar, omma aka. Salonga o'xshatib, ha? Xohlasa qo'ldan kelgancha tozalaymizda mashinani. Chiroyli qilib, ha, aka, priyatniy qilib, ha? Sizlarni ham keyin maza qilasiz. Ginekologda yo'q unaqa. Xo'p. Patologlari, chexollari, polik, lilolim, magnitofon, yurgani 300 ming atrofida yurgan ekan. Pult, mult, hamma yo'g'i bor ekan. Manaqa tonirovkalari bor ekan. Xo'p, ballonlarga keladigan bo'lsak, mana ko'rishinglar mumkin. Yangi chexollari yangi, poliklar yangi. Xo'p. Oladigan, minadigan qilib qo'yibsiz aka. Nech pul endi bu? Buni 2,5 mingga beramiz deb yozib qo'yganmiz. 28, 29 unaqa narx yo'q. 50 so'm xayrini qilib beramiz. 2450 ga beramiz. 1,5 ming puli bo'lsa bankka bera olamiz yetmaganini. Yetmagan joyida. Ha. Agar 2-3 oyga olaman desa ham kelisha olamiz. Variantga? Variantga. 3 oy faqat. 3 oy, ha? Andijon viloyatiga beriladi faqat. Nomeringiz-chi aka? 77 254 17 78. Murojaat qilaverasizlar. Bu ham sizdanmi aka? Bizdan 2009 Bu Hasan Husan ekan ular, ha? Ha? Bir xil u. Yakshanbaga yangiliklarimiz bor. Bo'ladi. Xo'p, bu ham 2009 mi? Aka, bu ham 2009 mi? Voy, молодец. Generalniy chiqadi. Xo'p, bitta odamning mashinasi. Bunda ham balolar cho'tki. Xo'p. Metan bor. Kraskalari bor. Chaqa-chuqa unaqa udari yo'q. Udar kalta yo'q, chaqa-chuqa. Xo'p, balonlar ko'rsatdik. Salonga keladigan bo'lsak, Spark rul, eshiklar knopka, chexollari. Shahnoz opamidi yo? Shahnoz opa ikkinchi. Ha. Xo'p. Stokalari, patolog, bar, magnitofon. Probeg 500 ming. Mana balonlar. Kolonkalari ham bor. Aka, nech pul bu? 2,5 ming deyapmiz. So'm o'tib beraman. Xo'p, 100 o'tib berasiz. 100 o'tib beramiz. Bank bor. Bankka qilib beramiz. 1,5 ming eng pachag'i 1200 bo'lsa qolgani bankka beramiz. Variantdan beraveramizmi? Variant 3 oyga beramiz, yetmagan puliga. Ha. Noldan yo'q. Noldan yo'q. Oshiqrog'i bo'lsa 2-3 oyga bera olamiz. 2-3 oy kelishamiz. Kelisha olamiz, ha. Telefoni qancha? 77 254 17 78. Murojaat Andijon qilsa. viloyatiga beriladi faqat, Faqat, boshqa viloyatga berolmaymiz. Yakshanba bozor yangiliklar bo'ladimi? Yangilikda arzoni bo'ladi, xudo xohlasa 2000 ni pastida mashinalarimiz bor. Ana bo'lmasa. Dehqon ham jinni bo'ladi bu narxlarni eshitsa. Yakshanba ham xudo xohlasa Sotgan odamlar ham ziyoniga sotyapsizmi deyapti o'zi. Qoplayaptimi deb. Sotlayapti deb. Buni olgandan keyin aka balon химчистка qilib shunaqa qilayotgan sizlar a? Ha, buni olgandan keyin u yog'idan kelib, bu yog'idan chiqib ketamiz. O'lgan narsasini qildiramiz hamma yo'g'ini. Hech vaqt bunaqa holatda bo'lmaydi-yu. Yo'q, mana dehqonni mashinasini ham ko'rsatib beramiz. Dehqonni mana. Mana shu dehqonniki deng. Ko'rsangiz mana 300-400 dollar bilan yetsa katta gap. To'g'ri. San'at aka, mashinangiz bormi? San'at aka, Mashinangiz bormi, San'at aka? Ayoz aka, haligi nima opamni nimasi? Mashinangiz qani? Assalomu alaykum. Hozir 15 minutdan keyin bormi? YouTube'ga chiqadi. Xo'p, qadrdonlar. Mana shumi? 15 minutdan keyin. Nechi buni yili? 2010 akalar, Matizimiz. Gazlari bor. Xo'p, gazlari bor ekan, chiroyli qilib hozir sizlarga taqdim etamiz. Xo'p, salonlaridan ketdik. Lyuks ekan mashina. Yo'q, ruli простой. Ha, rul простой mi? Qilingan. Чехол lar qilib qo'yilgan, полик линолеум. Пробег 354 ming. Orqada odam bor Gazi ham ekan. bor, 19-yil qo'yilgan. 19-yil gazi 34-yilgacha. Benzinga ham, gazga ham beradi. Nechi foiz dedik? Краска sini? Краска si 10-15 bo'lsa kerak. 10-15. 10-15 foiz bor. Suyagi butun. Suyaklari butun. Motor расход i yo'q ekan. Генеральный chiqaveradi. Генеральный chiqadi. O'zimiz boqsholmaz mashinasi shahar. Xo'p. Motorlari, litrlari holati ko'rishinglar mumkin. Gazlari bor. Benzinga ham yuradi. Benzin yuradi. Nechi pul bu? Buni puli arzon, 2700. Kami bor. Ha, 2010, 2700 yurgani 345 mingmikan shunaqa yurgani. Bitta Shunaqa yurgan. подарка sini ham qo'shib beramiz yangi yilga. Подарка ham qo'shib beramiz. 2400 ga bermaymiz, qo'shsa beramiz. 2400 ga bermayapsiz, qo'shilsa ketadi. 1-200 dollar yetmasa bir oy kutaveramiz. Xudo xohlasa. Telefon raqamingizchi? Telefon raqami 99 257 50 07. Raqamlariga qadrdonlar bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Xudo xohlasa chiroyli qilib beriladi. Bozoringiz bersin. Xo'p. Qadrdonlar, qadrli vatandoshlarimiz, mana ko'rdinglar, xudo xohlasa juma bozor chiroyli qilib Matizlardan taqdim etdik. Faryoz akam mana kutgan obunachilarimizga, xo'p, mana Faryoz akamdan ham oldik. Xudo xohlasa puli yengil, Tikoda pulida ikkita Matizlari bor ekan. Xo'p, asha akangizda arzonlari bo'ladi, tiniq bo'ladi keyin mashinalari degan obunachilarimizga. Ustaxonaga bormaydigan mashinalar bo'ladi. Chunki o'zimiz ustaxonaga borib bo'lgan bo'lamiz uni. Borib hamma yo'g'ini qilib bo'lgan bo'lamiz deydi. Ha. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar. Yep, mashina ham olib qo'yamiz bo'lmasam. Arzonini qo'ying, arzon. Arzon, arzon ha. Mashimi? Ha, shu. Necha buni yili? 2006 aka. 2006-yil. Bestmi? Best. Best 2006. Best. Haqiqiysi. Gazi bor. Краска lari qanday buni? Краска lar 50%. 50% bor. 40-50% bor. Salonlari чехол, полик, magnitofon, стойка, потолок. Aka, 2,5 mingcha kami bor. 2,5 kelishtiramiz. Odamga, ha. Misol siz kanalingizdan chiqsa, tushib beriladi. Xo'p. Mashina o'ta go'zal holatda. Go'zal, xudo xohlasa. Ha, aybi yo'q aka. Salonlari ham Variant yo'qmi? Yo'q, variant yo'q, faqat naqd. Shtirga faqat. Faqat ishtirak. Telefon raqamingiz? 94 933 70 60. Raqamlariga murojaat qilaverasizlar. E, Bobur akam ham shu yerda. Ey, assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Nima yangiliklar bu ko'rinmay ketyapsiz borgan sari. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizlarmi? Tuzukmisizlar?